3 kun, 4 kun. Narsalarimizni sotuvga chiqarmaganimizga, reklamaga chiqaradigan tovarlarimiz juda ko'payib ketibdi. Bugun sizlarga sotuvga chiqaradigan reklamamiz Gentra oblisovkasi Black Piano varianti. Emblema Black Piano, ichki qismlari ham Black Piano. O'zi bilsangiz, bu joylar hammasi matviy bo'ladi. Iraz mashinalar rangi nima bo'lsa, mana mana qarg'asi deyiladi bizning tilda. Qarg'asi o'sha rangda bo'ladi. Mana Black Piano varianti 280 ming so'm zaminga. Agar bizda mokri yokida chokko bizda oq deydigan bo'lsangiz, mana mana qarg'asini o'zingizlarning mashinalaringizga detallik yechib qo'ysa bo'ladi. Bizdan shunda mana qolgan detallar hammasini olasizlar, mana bu detallarni o'zingizlarga o'tkazib beramiz. Yo'q, bizda qora mashina zaminga olmoqchimiz deydigan bo'lsangiz, mana Black Piano variantini 280 ming so'mga zamin qildirib ketsangiz bo'ladi, ustunovkasi ichida. Buni yana bitta sal boshqacharoq varianti bor. Endi Maybach design desa ham bo'ladi. Bu narsani Cobalt Next Future'ga chiqqan edi. Endi Gentra'da oblisovkasi qisqa bo'lsa ham, zato mana o'zgacha. Hammada yo'q oblisovka xohlovchilar uchun mana bu oblisovkamiz bor 250 ming so'mga. Mana zaminsiz shundan o'zini olib ketsanglar ham bo'ladi. Ustunovkasini ichida qilib beramiz. Kimni shu oblisovkalarimiz qiziqtirsa, bemalol murojaat qo'rasizlar. Agar sizlarga o'zingizlarda boshqa mashina bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimizni qaysi avtomobilga qanaqa oblisovkalar haqida video obzor qilaylik. O'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Yo'g'ini kommentariyada gaplashamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar.